1, 2, 3, 4, 45 000. 45 000. Bir pul gidip geliştik. Hakikaten ya, aşırı etmiyorsam. Yani ben bir pul gidip. Biz bahtiyar yigitlerimiz, ayağımız astıda olam. Bana gelsin bir kursatun tarihinde birinci mertte iki kıldırdı icra. Rahmet o da bey. Sizce bu şey sanatta hürmet kigen, sevgen insanlar köpeysin. Ayım Farg'onadan, adam Toshkentdan, ben ise Pirival. Hammasi bu fakat 500 so'm gelme. Nega buncha kam? Musofirda duosi bilasiz to'g'ri boradimi? Musofirchilikda yashayman. Shuning uchun shu narsani inobatga olgan holda qanchaga berasiz? Jahongashli Otabekdan boshqacha taom kutmagan edik. Marhamat, tanlov sizda. Assalomu alaykum. Mening YouTube kanali barakasini bersin ko'rsatuvi yana efirda. Ko'rsatuvimiz homiylari Dubai savdo belgisidan Dubai suxariklari va albatta dasturxoningiz ko'rki bo'lgan hilol kalbasa va go'sht mahsulotlari. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni esa videobloger, jurnalist, aktyor, boshlovchi, yurist Otabek Mahkamov. Ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga yaxshi kayfiyatlaringiz yaxshimi? A'lo darajada. Ko'rsatuvimizni ko'rgansiz, shartlar bilan yana bir bor eslatib o'taman. Eng qiziqarli va eng asosiy shartlardan biri bu qutib tanlash sharti bo'ladi. Bu yerda 45, 25, 65 ming so'm pul miqdorlari bor. Ana shu pullarni tanlashdan avval bugungi ko'rsatuv uchun qanday taom tayyorlab berasiz? Bugungi ko'rsatuv uchun maxsus Italiyaning milliy taomi bo'lgan spagetti bolognese, ya'ni Bologna shahrida o'z vaqtida 1000 yil oldin ixtiro qilingan juda bir eksklyuziv taom. Albatta, Jahongashli Otabekdan boshqacha taom kutmagan edik. Marhamat, tanlov sizda. Voy. Eng kam shubhasi kema qana qilib tayyorlayman bolognese-ni. Aynan ko'rsatuvimizning asosiy sharti ham savdolashishlik. Keling, yaxshi niyat bilan menga eng yaqin turgan marhamat. Olasiz va tomoshabinlarimizga ko'rsatasiz. Qancha ekan? Demak, 1, 2, 3, 4, 45 000. 45 000. Yomon emas, 25 000. Buni men ushlab turaman. Qolganlarini ham ko'rsatasiz tomoshabinlarimizga. O'rtoqlar, tanish bilishlik umuman yo'q ekan. Qani bunisi? Agar bu qutu tushganda ularga o'y yaxshi tushdilamanmi? O'zi imtihonlarda ham, davlat imtihonlarida ham hamisha o'rtadagi bilet tanlasam hamisha eng yomon bilet deydi. Shuning uchun yaxshi ham o'rtadagisini tanlamanman. Voy, shunisini olmayman, men o'rtoqlar. Mana bunisida 1, 2, 3, 4, 5, 6 65 ming so'm pul miqdori bo'lgan bularda. Otabek, bugungi xarid uchun qaysi bozorga yo'l olamiz? Farqi yo'q. O'zi 10 yildan beri bozorga borib o'tdim. Mana shu ko'rsatuvga men alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bozorga borish qanchalik zavqli ekanligini mana bugun yana bir bor his qilamiz. Yoki Farhod bozori, yoki Qo'yliq bozori, Uruzor, farqi yo'q. Keling, birinchi aytgan so'zingiz Farhod bozori bo'la qolsin. Demak, biz Otabek Mahkamov bilan italyancha taom, spagettini tayyorlashlik uchun xaridga Farhod bozoriga yo'l olamiz. Ko'ramiz. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshimisiz, assalomu alaykum Otabek, tanishgan bo'lib xursandman. Endi biz qarang, spagetti bolognese tayyorlaymiz. Shunga ko'p emas, lekin yarim kilo go'sht kerak. Go'sht qiyma qilinadi. Uni o'zimiz keyin qiyma qilib olamiz. Ha. O'zi sirtida mana yog'idan, rangidan ham ko'rinib turadi. Ha, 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 shunaqami? Mana mana shu molni biqinlari. Bu bo'ladi? Ha, bo'ladi. Endi narxi qancha bo'ladi? O'zi 17 minglik chiqyapti. Siz endi mana 14 ming bering. 10 ming bering. Endi bu bozor bu manamcha qo'yni bo'sh bo'laman yo'q deya olmayman. 12 ming beraman. 2 ming manamcha qolib ketsa. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Marhamat. Sizga katta rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Omonmisiz? Kayfiyatlaringiz? Opa, bizga piyoz, chesno va ko'katlarni har xil turlari kerak. Piyozdan anaqasi kerak bizga? Yo'q, piyozni bizga mana bu dumalog'i kerak. Bormi shunaqasi? 3 dona bo'lsa bo'ladi. Bu o'zimizdan emasmi? Bu chi? Qaysi? Bu qayerda? Afrikadam. Vodiy. Vodiyniki. Vodiyniki bo'la qolsin. Vodiyniki bo'la qolsin. Nima kerak? Bo'ldi. Bo'ldi. Qanchaga berasiz buni? 2000 beraman. Voy.
bizni afsuski byudjetimiz cheklangan. Men sizga yetib bo'lmasa. Nima? Bir mana olib ketib bering, sherimni mana olib. Xo'p, qaysi tilda sizga yetib bering? Ha, qaysi tilda? Ingliz tilini. Yo, mana olib emas. Ashula yetib beraman. Ha, inglizcha qo'shiq ekan. Ha. Men sizga shu ma'nosi tushunarli bo'lishi uchun birinchi ingliz tilida aytaman va xuddi shu qo'shiqni o'zbekchasini. Kelishdim, o'zim yozganman, qachondir. Xo'p. We are your children and we love our world so deep. We are your children, the key to life without fear. We are your children, our hand may be small. Great is our fear in your people like in all. O'zbekchasi. Biz baxtiyor yigitlarimiz, oyog'imiz ostida olam. Bilim olishni istaymiz, olis yo'llardan o'tsak ham. Yer sharini ardoqlaymiz, tinch bo'lsin deya olam. Biz xizmatga shaylanarmiz, baxtli bo'lsin deya odam. Barakasi bilan ko'rsatuv tarixida birinchi marta ikki xil tilda ijro. Rahmat Otabek. Katta rahmat sizga. Endi qanchaga berasiz? Bepulga deb kelishdik. Agar ashyo yetib bersam. Yo'q, endi bepulga. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat opajon. Sizga rivojingiz bo'lsin, omadingiz bersin, bolalaringiz baxtli. Otabek, ko'rsatuvimiz yana bir asos sharti bor. Tekinga narsa bo'lmaydi. Qo'l haqi bo'lsa ham berasiz. Shunaqa bo'l. Albatta, 500 so'm bo'lsa-da. 1000 so'm. Bu bo'lsa mana sizga chiqib bersin. Rahmat opajon. Rozi bo'ling, barakasi bo'lsin. Rahmat katta. Yaxshi ko'rishib. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xormang. Yaxshimisiz? Otabek, tanishgan to'g'risanmi? Kayfiyatlaringiz yaxshi. Yaxshimisiz? Bizdagi yo'q. Tomatli pasta, kichkina yog' bo'ladi bizga. Tuz kerak. Tak, tuz. Keyin sir kerak. Pas sir. Sir ko'p emas. Yetib bir 150 gram. Sizda ismingiz nima edi? Jasur. Jasur, mabodo sizda spagettini makaron yo'qmi? Bormi? Keling, shuni ham bering. Shu spagettini paketga solib berasiz. Spagettini kim bu? Spagettiniki. Spagetti o'zi qancha turadi? 6.5. 6.5. Buni qanchaga berasiz demak? 8 ga bering. Общий сектор. Demak, umumiy sektor 7000 qila qolaylik. Maylimi? Juda yaxshi. Rahmat sizga. Sizga o'xshagan, sizga o'sha san'atni hurmat qilgan, sevgan insonlar ko'paysin. Demak, 7000. Savdoingiz barakasini bersin. Rahmat sizga o'xshagan shunaqa ajoyib zo'r, demak, sotuvchilar bo'lsa, demak, bu supermarketlarga emas, balkin bozorda borib, o'sha hamma kam ko'rsalarimizni qilamiz. Ana shuning uchun o'zbekda maqol qolgan, otang bozor, onang bozor. Rahmat Jasur, ishingizga omad. Yaxshilik ko'rishingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchaganlarmi? Kayfiyat yaxshimi? Bizga sut kerak 300 gram, chunki biz spagetti bolognez tayyorlaymiz. Yo'q, faqatgina 300 gram kerak xolos. Idishlarim bor, qo'yib beraman. Sutingiz yoqsizmi, obezjerenimi? Obezjerenisi. Juda yaxshi. Yog'lisi qolmadi. 300 gramni qanchaga berasiz? 300 gramni 1200 so'm bo'ladi, 100 so'm bering. Aslida. Aslida. O'sha 4 ml-ni sotamiz. Xo'p, mana shuni demayapman. Demak, 1200. Keling endi ozgincha o'tib bering, opajon. O'tib beryapman-ku. 1000 so'm bering. 1000 so'm. 300 g-ga 1000 so'm. 1000 so'm. Opajon, katta rahmat sizga. Ishlaringizga omad. Sizlarga ham omad. Barakasini bersin. Barakasini bersin, rozi bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizning otabek, sizchi? Muharram. Muharram opa, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Allohga shukr. Bunaqa chiroyli nonni menimcha har kuni ham ko'ravermaydi odam. Qanchadan ekan? 1.5 mingdan. Nechta non olsak bo'ladi? Ixtiyoringiz. 2 ta yetib oshadi yo 4 ta olaymi? Bemalol. Demak, 2 ta non bizga yetadi. Albatta, dasturxonni ko'rki bo'ladi, shuning uchun 2 ta dona noningizni berasiz. Eng chiroyli ekan. Ana endi menga bering nonni. Bu 3000 o'zi, burisha. Mana shu, demak, nonlaringizni Xudo xolasa barakasini bersin. Shunaqa bir duo qilib ketamizki, bitta deb ketishardan ishonlar. Mana ko'rasiz. Ha, mana. Eng qizig'i ikki xil tilda duo qila olaylik. Inglizchasiga ham duo qila olaylik. Ha, musofirda duosi bilasiz, to'g'ri boradi. Men musofirchilikda yashayman. Shuning uchun shu narsani inobatga olgan holda qanchaga berasiz? Sizga 2.5 ta beraman. Hammasi buni faqat 500 so'mgami? Nega buncha kam? Endi siz ashula aytib bermasiz, she'r aytib bermasiz. Aytib beraman. Ashula aytib bering. Yo'q, she'r aytib bering. Endi boyashib aytdilar. Okay. Qaysi tilda aytib bering? Men sizga 2 xil tilda bilaman. Bo'ldi. Demak, bu bo'lsa birinchisi. Yo, to'xtang, oldin bitta narsa kelishib olaylik. Hozir bir sherit berganlardagi necha pulga berasiz? Ha, eskicha. Sherit bersiz 2000 ga qadar. Voy, men sher buni 500 so'm turmaydi. Qimmat qimmat. Yo, qarang, sizga qaysi san'atkor ikkita tilda sherit berish mumkin? Menga hech bo'lmasa bitta familiyani ayting va men ikki narxingizni berib ketaman. Etgan narxingizni berib ketaman deyotlar. Kemiydi ham. Mana shu sizga aytib qo'yaman. Sizga bag'ishlab, aynan Mahram opaga bag'ishlab, men ikki xil tilda demak sherit beraman. Demak, qanchaga berasiz shunda? 1000 so'mga 2000 ga beraman. 1000 so'mga ikkalasini ham. Yo'q, 1000 so'mga 2000 ga beraman.
Abunaqa eksklyuziv sensatsiyani sizga qaysi san'atkor bu yerda berishi mumkin? Kerilarniki hammasi 1.5 ming so'm. Mayli. Bo'ladi mo'tabi? Aka modelni kirgizdi. Bo'ladi. 1.5 ming. 1 ikkitasi. Tushunali. Demak, sher. Sher. Birinchisi fransuz tilida. Madame Veto avait promis de faire écorger tu Paris, mais il a manqué les maisons plus quartier. Dans son Carmagnon, vive le son du canon. Birinchisi bu fransuz tilida edi. O'zbekchasi. Yo'q. O'zbekchada hamma san'atkor aytib beradi. Biz aytib beradi. Ha, lekin biz boshqa tilda aytamiz. Noyob tilda. Ha. Like a plant needs water till the flower. Woods needs water and every hour. The field meets a rain and so sunshine and child me to say this road it is mine. Buni sher ekanligini bilishimiz uchun ma'nosini aytib ketdik. Ma'nosi. Ma'nosi. Tarjimasi. Ha. Har bir daraxtga albatta suv kerak. Butun dunyoga aynan yaxshi odamlar qancha ko'p bo'lsa, demak bizning dunyoyimiz ham shunchalik yaxshi bo'ladi. Ayniqsa yosh bolacha tug'ilgan paytda uni eng birinchi gaplari bu dunyo maniki deydi. Albatta yaxshi niyatlar bilan. Va mana shu yaxshi niyatlar bilan biz sizga rahmat deymiz. Demak, o'zimiz sherga o'xshagan ekanda, bu kellar qo'zg'an bora bir tovuqqa ham don kerak, ham suv kerak. Shu o'xshaganingizcha ekan. To'ppa to'g'ri. Ma'no bitta. Sizga katta rahmat va mana shu pulni men sizga va'da qilingandek 1.5 ming so'm. Ha. Yozdachingiz bor degan umiddaman. Sizdach bor. Katta rahmat, rozi bo'ling, barakasini bersin. Barakasini ber. Assalomu alaykum. Otabek ismim, tanishganda o'xshamas. Sizchi? Jonibek. Jonibek. Ota, assalomu alaykum. Nima nima berasiz? Demak, zira berasiz. Zira albatta zira. Qizil berasiz, mana achiqlami, achiqmas? Achiqmas. Foydalangan qora murch. Azgincha. Azgincha. Azgina achiqmas, qizil shirin. Mana shu narsangizni ham olar ekanmiz. Bo'ldi, hamma narsaga mos. Demak, umumiy umumiy qancha bo'ladi? O'zi 15 ming narsa bo'ldi. 15 ming. Shoshmang, 15 ming narsa bo'ldi-da bu hozir. Lekin siz 1 mingga berasiz. 5 ming bering bo'ladi. Yo'q. Qarang. Sizga o'zi she'riy nuqtai nazardan nimalar yoqadi? O'zbek milliy klassikasimi, balki ingliz milliy klassikasi, fransuz, qaysi biri yoqadi sizga? Men sizga she'riy aytib beraman. Siz esa menga arzonroq qilib berasiz. O'zbek. Faqat o'zbek. Okay. Bobur yoqadi? Farqi yo'q, aka. Demak, qarang, men sizga hozir Bobur g'azallarini o'qib beraman. Shundan keyin menga qanchaga berasiz? Aka, sizga bonus qilib olaman, aka. Bu degani? Mayli, o'zini nimasiga mayli pul bo'lmasligi uchun 2000 so'm berasiz, aka. Tushunali. Qo'yli. Mana Bobur shunaqa bir zo'r g'azali bo'lgan vaqtida biz boshlaymiz. Yo qahru g'azab birla meni tufroq qil. Yo bahru inoyatingda mustag'roq qil. Yo Rab sengadir oq qil, har nima erur seni andoq qil. Bobur Mirzo. 2000 so'm bo'ldi. Bo'ldi, aka. Rahmat. Salomat. Katta rahmat. Rozi bo'ling, Jonibek. Ishlaringiz omad. Salomat, Jonibek. San'atni hurmat qilgan odam hech qachon yomon bo'lmaydi, o'zi bilasizmi? Demak, biz Otabek Mahkam bilan 45 ming so'm pul miqdori chiqqan edi. Ana shu tanlangan spagetti taom uchun xarajatni qilib bo'ldik. Otabek, demak, 22,5 ming so'm qoldi. U pul menga endi? Albatta. Bo'ldi. Demak, biz manzil tomonga yo'l olamiz. Birozdan so'ng tayyor bo'lgan taom tepasida suhbatni davom ettiramiz. Demak, spagettini tayyorlanish jarayonini tomosha qilamiz. Barakasini bersin, davom etadi. Otabek Mahkam bilan birgalikda ketdik. Mening yurtim kanali barakasini bersin ko'rsatuvi davom etadi. Yana bir bor xush kelibsiz Otabek. Bugun siz tomoningizdan tanlangan spagetti taomi uchun hamma masalalarimiz tayyor. Demak, uni boshlaymiz. Ana shu jarayonda men bir nechta savollar bilan murojaat qilaman, sizga javob beraverasiz. Kelishdik. Otabek Mahkamov O'zbekiston fuqarosi. Ha, shunday. Asli qayerlik? Oyim Farg'onadan, adam Toshkentdan, men esa Pirivaldan. Tushunarli. Hech kim xafa qilmasligi uchun. Hozirgi oxirgi kunda ijodiy o'zgarishlaringizdan o'zingizni ko'nglingiz to'layaptimi? Albatta, chunki hozirgi aynan paytda biz respublikamizda eng ijod qiladigan payt, eng ishlaydigan payt va ayniqsa har qanday bo'lgan ijodiy tashabbuslar qo'llab-quvvatlanadi. Shu bois o'zim ham ko'rsatuvni boshladim. Xudo xolisa chiqadigan umiddaman va hozirda men shundan xursandmanki, ijodiy erkinlik shunaqa bir darajaga yetganki, siz agarda o'zingizni kuchingizga ishonsangiz va haqiqiy professional ijodkor bo'lsangiz, marhamat, Mardu maydon mana shu sahna sizga. Shunaqa payt keldi. Shuning uchun men bundan juda ham xursandman. Ko'pincha bergan intervyularingizda, olib borgan ko'rsatuv yoki biron bir mana shunaqa to'y hashamlarda siz falonchi yozuvchi mana bunday degan, falonchi shoir mana bunday degan so'zlarni ishlatasiz. Bu so'zlarni bilib olish, ma'lumotingizga yig'ib qo'yish bu o'zingizning hayotingizga ham tatbiq qilasizmi yoki faqat shu intervyuda aytib yutish uchunmi? Yaxshi savol berdingiz. Men har bir kitob o'qigan paytimda aynan o'sha kitobda qaysi yozuvchi nima deganlarini men qalam bilan chizib qo'yaman. Shuning uchun xudo xolisa uyimga mehmon bo'lib kelgan paytingizda o'sha kutubxonamdagi har qanday kitobni olsangiz, shundoqqina ochsangiz, albatta qalamda chizilgan o'sha joylarni ko'rasiz.
o'sharani shuna qilib chizib, maxsus bir daftarim bor, o'shalarga men ko'chirib, bularni keyin aynan hayotda har qanday vaziyatlar bo'ladi, har xil vaziyatlar bo'ladi. Aynan o'sha gaplardan kirib chiqqan holda, ha, bu hali masala bo'yicha Konfutsiy 2000 yil oldin shunaqa degan ekan, deb o'zim uchun kerakli bir xulosalarni qilib olaman. Nima uchun men aynan o'sha jahon tanigan yozuvchi, faylasuf, san'atkorlarning gaplarini ishlataman? Chunki mani haqqim yo'q deyishga men shunday deb o'ylaymanki. Chunki men hali dunyo miqyosida hech qanaqa yutuqqa erishganim yo'q, Oskar olganim yo'q, Grammy olganim yo'q, TIFF olganim yo'q, Berliner olganim yo'q, Nobel olganim yo'q. Olganimdan keyin balkim yetib ko'rishim mumkin. Bilasizmi? Men shunaqa deb o'ylayman deb ko'rishim mumkin, lekin hozircha narsaga haqqim yo'q. Demak, qisqadan qissa, Nobel mukofotini olib olganlar, Berlinariy qolaversa, Oskar olib olgan jahon tanigan san'atkorlarni gapiga tayansam bo'ladi, ayniqsa ularning fikriga men qo'shilsam. Otabek Mahkamov nechta tilni biladi? Bu nechta tilni bilishi men hech qachon sanamaganman, barakasi qochmasligi uchun. Demak, ko'p. Menda biz bilasizmi, yoshligimizda men jahon tillari gimnaziyasida o'qiganman. Gimnaziyani o'tsa bizga 5 til o'rgatishardi. Mukammal. Butun dunyodan o'qituvchilar kelishardi. Eng birinchi ingliz tilidagi darsimiz 5-chi sinfda bo'lgan. Iqtisodni biz maktabda Applied Economics degan fan bor edi. Anglishani kelib o'tardi amerikaliklar. Shuning uchun o'sha yerda o'zidayoq bizga bir nechta til o'rgatishadi. Mukammal, ham fransuz tili, ham nemis tili. Keyinchalik esa tilga bo'lgan qiziqishim juda katta bo'lgan va birinchi muhabbatim ham aynan shunaqa boshqa o'sha millat bilan bog'liq bo'lib qolgan. Shuning uchun o'shalar bilan o'shinga sevgi izhor qilaman deb turib ham fransuz tilini o'z vaqtida yodlaganman. Xo'p, Otabek Mahkamovning ideallari, shoirmi, faylasufmi, yozuvchimi, xonandami, san'atkormi undan qat'iy nazar, u jahon miqyosida bo'lsa ham bormi shunaqa idealingiz? Albatta, ular juda ham ko'p. Har bir soha bo'yicha o'zimni o'sha hurmat qiladigan professionallar bor. Masalan, agarda bu narsa aktyorlik bo'yicha oladigan bo'lsak, keyin o'sha eng qizig'idan boshlaydigan bu narsani mana bu inson bilan men hamisha orzu qilganman tanishishni. Xudoga shukr, tanishdim, intervyular oldim. Haligacha mana yaxshi munosabatdamiz. Bu Один дома kinosida o'ynagan Макалей Калкин, ya'ni Kevin McAllister deb tanimiz. Yoki Гарри Поттерда o'ynagan Дэниел Рэдклифф. Unda mana xudoga shukr 3 martalab intervyu oldim Nyu-Yorkda. Va qolaversa, men o'zimni ustoz deb bilaman bu insonni. Rahmatli bo'lib ketdi. 2-3 yil bo'ldi. Алан Рикман. Bu Гарри Поттер kinosida Professor Snape rolini o'ynagan Мэгги Смит va Kevin Spacey. Mana shular. O'zbeklardanchi? Rahmatli O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Jamshid Zokirov. Bugun hayotga qadam qo'yayotgan yoshlarimizga umumiy hamma narsadan ma'lumot olish uchun qaysi adabiyotlardan foydalanishlarini tavsiya qilgan bo'lardingiz? Bu juda murakkab savol, chunki biz yoshlarimizga asosiysi ularni qanaqa yo'nalish qiziqtirayotganini bilish kerak. Chunki agarda masalan ularni aynan o'zbek milliy klassikasi qiziqtiradigan bo'lsa, men afsuski bu narsani kech o'qidim. Butun jadidchilarimizni kitoblari bu to Abdulla Qodiriydan boshlab Cho'lpongacha men juda ularga tavsiya qilgan bo'lardim. Bularni men 23-25 yoshimda o'qiganman. Bu narsani kech deb bilaman. Hechdan ko'ra kech. Agarda ingliz klassikasi bo'ladigan bo'lsa, bu albatta Shelley, Byron, bu albatta Shakespeare. Agarda o'zining mutaxassisligi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, yana endi o'sha yo'nalishiga qarab, o'sha yuridik sohada o'zining yo'nalishlari, masalan, yuridik sohada bo'ladigan bo'lsa, bu xalqaro huquq bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, o'zining mutaxassisligim. Bu O'zbekiston Respublikasining eng birinchi xalqaro huquq bo'yicha mutaxassisi va yuridik fanlar doktori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yurist, O'zbekiston Respublikasi Inson huquqlari milliy markazining boshlig'i Akmahomad Chisaidov professor. O'shaning barcha kitoblarini men tavsiya qilgan bo'laman, agarda bizni ko'rib turganlardan aynan xalqaro huquq bo'yicha kelajakda mutaxassislar bo'lsa. Oxirgi o'qigan o'zbek adabiyotingiz? Odamiylik mulki, Tohir Malik. Demak, mana shuni ham tavsiya qila olasiz. Albatta, Tohir Malikning hamma kitoblari nafaqatgina shaytanat, meydir ham asl bo'lgan faqat shaytanat. Murdalar gapirmaydi. Asarlari juda ham ko'p. Shuning uchun hozirgi kunda demak, O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning hamma kitoblari. Agar o'shalarni o'qib, og'icha tushunib yetsanglar, demak, O'zbekistonni aynan klassikasiga va hozirgi adabiyotiga qiziqish juda ham uyg'onadi. Men ular bilan yaqinda intervyu qilganimda, men ularga savol berdim. Men haligacha Alisher Navoiyning asarlarini ingliz tilida o'qiyman. Va nima uchun? Chunki men o'sha turkiy yozilgan o'zbek tilida tushunmayman. Bizga Tohir aka bilan 18 yil oldin aynan Alisher Navoiyni ijodiy kechasida tanishganmiz. Men Alisher Navoiyni Qora ko'zim asarini ingliz tilida sahnaga chiqib yodlab aytib berganimda. Va Tohir aka aytdiki, endi Xudo xolasa barcha Alisher Navoiyni demak asarlarini hozirgi zamonaviy o'zbek tiliga Xudo xolasa tarjima qilish jarayoni boshlandi. O'shanda demak Alisher Navoiyni barcha
demek asarlarını mazaklı okuşumuz mümkün. Çünkü ben öyle gittim ki, nima kadar Ahmad Yassavi'nin asarlarını ben okusam, ben hamasını düşünemem. Lekin Ahmad Yassavi olamdan o'tib ketgandan keyin, Alisher Navoiy 275 yildan keyin tug'ilgan ekan. Nima uchun Ahmad Yassavi'nin asarlarini ben düşünemem, Alisher Navoiy'ninkini yo'q. Shuni menga tushuntirib berdilar, grammatika nuqtai nazaridan, stil bo'yicha va morfologiya bo'yicha. Tohir akani suhbatini qancha olsangiz, shuncha kam. Shuning uchun hech bo'lmasa, agar suhbatini olish imkoniyati bo'lmasa, lekin barcha asarlarni o'qish kerak. O'zbekiston degan davlat borligi, O'zbekistonning bayrog'ini yuqorilari ko'tarib yurishlikda sizga omad tilayman. Safarlar tilayman. Demak, davom etamiz. Kanali barakasini bersin ko'rsatuv uchun mehmonimiz Otabek Mahkam taraflaridan aynan tanlangan spagetti taomi tayyor bo'ldi. Biz uni mazasini ko'ramiz Otabek. Boshla bering. Ondan sindiring. Otabek, menimcha bu taomga non shart emas ekan. Juda ham shirin, juda ham yoqimli, xushta'm taom bo'pti. Spagettini agarda Otabek taraflaridan tayyorlangan holatni jarayonida ketgan masalliqlarni yodingizda olib qolgan bo'lsangiz, siz ham o'zingiz tayyorlab ko'rishingiz mumkin. Biz faqat bu xushta'm taomni tanovul qilishni davom etamiz. Otabek, tashrif uchun, xushyoqim ta'mli taom uchun kattakon rahmat, juda ham mazza qildik. Biz ham quruq qo'ldan kelmaganmiz. Homilarimiz Dubai savdo belgisidan Dubai suxariklari va albatta dasturxoningiz ko'rki Hilol kalbasa va go'sht mahsulotlari aynan siz uchun. Bugungi ko'rsatuvimizdan olgan taassurotlaringiz, fikr va mulohazalaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Bunchalik taklif uchun katta rahmat. O'zbekistonda aynan shunaqa ko'rsatuv borligidan men juda xursandman, chunki men hamisha birorta ko'rsatuvga men taklif qilishayotgan paytda ushbu ko'rsatuvning analogini aynan Amerika, Rossiya va qolaversa jahon televiziyasida qidirib ko'rib, aynan o'sha original versiyalarini ko'rishga harakat qilaman, lekin bu ko'rsatuvni bunaqa analogini men topa olmadim. Bu degani bu ko'rsatuv juda ham eksklyuziv. Bunaqa yangi g'oyalar uchun sizga katta rahmat. Butun syomka jarayonini amalga oshirayotgan ijodiy jamoaga va qolaversa MyFive telekanaliga o'zim minnatdorchilik bildiraman va Tilla Qozon choyxonasiga mana shu syomka jarayonini amalga oshirishda bizga yaqindan yordam berganlari uchun alohida minnatdorchiligimizni bildirib qolaman va hamisha mana shunaqangi zo'r g'oyalarni qolaversa hamisha optimistik fikrlar bilan o'z ijodiylarini amalga oshirishga harakat qilinglar, chunki o'z vaqtida optimistlar to'g'risida amerikalik yozuvchi Hemingway yaxshi gap bo'lgan. Bu dunyoda optimistlar samolyotda ixtiro qilishgan, pessimistlar esa parashyutda. Bu mening YouTube kanali barakasini bersin ko'rsatuvdi. Azizlarim, ekraningizda turgan raqamlarga o'z fikr va mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.